Ritmida hech bu onlar. PUBG'da qizirdi bu telefonlar. Аптечка bersa, rahmat aytib yurardik Erangel bo'ylab daydib. Loot yig'ish uchun schoolga qaytib, Turizm yo'q degan bahona aytib. Nahot endi tugadi PUBG'ni payti? Oldinga nisbatan ancha ulg'aydik. Yoqmagan shilikni просто bombalab, ustidan olov tashlab tonnalab. Top birni olsak, shap-shap qatolab, donatorni otib qo'ysak, вообще xursand bo'lib, haligacha esimda keslarni yig'ib, bitta летник uchun har kuni intilib, PUBG ham hatto ustimdan kulib, серебро berardi yurakni tilib. Nahot bo'ldik biz baridan judo? Nahot endi aytaman PUBG alvido? Nahot o'tib ketdi o'sha onlar, lekin unutilmas bu qahramonlar? Nahot bo'ldik biz baridan judo? Nahot endi aytaman PUBG alvido? Nahot o'tib ketdi o'sha onlar, lekin unutilmas bu qahramonlar? Yo'q, unutilmaydi bu qahramonlar. Har sezon almashar orqada fonlar, har sezon qo'shilar yangi hayvonlar. Armon bo'lib qoldi 95 telefonlar. Biz o'ynaganmiz bariga ko'mib, 30 pace bilan barini ko'mib, lobby paytida azabga to'la, mag'lubiyat alamiga har kuni to'yib. Qiziq qolmadi qishda qorda. Gaplar esimda o'sha bekorni. YouTube.